Neftçi hamda Paxtakor 2-ci turning markaziy uchrashuvida Aleksey Larin 52-ci daqiqada hisobni ochdi. O'yinning 82-ci daqiqasida penaltidan Toma Tapadze hisobni 2-0 ko'rinishga keltirdi. O'yindagi qiziqarli vaziyatlardan tashqari yana bir e'tiborli jihat bu yerdagi muxlislarning atmosferasi juda ham ajoyib bo'ldi. O'yinning so'nggi soniyalarida Doston Tursunov Paxtakorning yagona goliga mualliflik qildi. O'zbekiston Super Ligasining 2-chi turidan o'rin olgan markaziy uchrashuv, Neftchi hamda Paxtakor o'rtasidagi uchrashuv hozirgina o'z nihoyasiga yetdi va Farg'onaliklar g'alabasi bilan o'yin yakunlandi. 2-1 hisobda Neftchi jamoasi g'alaba qozondi. Bu albatta O'zbek klassikida ajoyib natija bo'ldi, burilish bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Bu yerda ko'rtirganingizdek muhit juda ham bir ajoyib haqiqiy futbol muhiti. Ko'rtirganingizdek stadionda muxlislar deyarli to'la holatda va Neftchining g'alabasini nishonlashmoqda.